Namangan viloyatidamiz. Bu joyga навес qilib berganmiz. Общий kvadrati 213 kvadrat bo'lgan. Ha, bir kvadratini 350 ming so'mdan qilib beramiz. Bu joyga o'zi nima uchun навес qilib berganmiz? Ha, yo'lak yomg'irda hamma yoq ho'l bo'lib ketish holatlari, shunaqa holatlari bo'lganligi uchun навес qilib berganmiz. Uylarni oldilari, ho, ko'rgan bo'lsalaringiz, u bo'zni orqasi полностью akfa ekan, terraska qilib tayyorlangan ekan. Bu joyga bo'z tortib qiynalib yurishardi ekan. Ham xunuk turadi, ham nima, chiroyli bo'lmaydi, ham haligi, nima deydi, u effekti yo'q uni quyoshda o'tkazadi. O'shaning uchun навес qilib berganmiz. Навес da, xudo xohlasa, bemalol yomg'irdan, qordan и quyoshdan saqlaydigan навес qilib berganmiz, xudo xohlasa. Bu joyga обычный holatda tunukali variantda qilib berganmiz. Setka, фольга, tunuka bo'lgan. Setka фольга ni ushlashlik uchun, фольга issiq sovuqni qaytarishlik uchun и tumangarchilik, yomg'irgarchilik bo'lganda, issiq sovuq bo'lganda tunukani tagi terlaydi. Terlashlarni oldini oladi. Xudo xohlasa, uzoq muddat xizmat qiladi. Bu joyimizga kraskalari, hamma narsasi. O'zi 350 ming so'mdan nima qilib beramiz? Kelamiz, joyingizni o'lchaymiz, sizga variantlar ko'rsatamiz. O'sha variantlar bo'yicha tanlashingiz bo'yicha xizmatlarimizni taklif qilamiz. Endi полностью siz bilan tanladik, размер larni ko'rdik, hamma narsasini hisob kitobini qildik. Bir kvadrati 350 ming so'mdan olib kelib установка qilishlarimiz, joylarni tayyorlashlarimiz и materiallari, setka, фольга, hamma narsasi ichida bir kvadrat 350 ming so'mdan qilib beramiz sizga ham. Bu joyimiz общий kvadrati 213 kvadrat bo'lgan. Setka, фольга, tunukali holatda bo'lgan. Endi bu qilib bergan ishlarimizga o'zi garantiya beriladi. Nima uchun? Materiallari, xudo xohlasa, 1 metr qor yog'sa ham o'zini mustahkamligini yo'qotmaydigan holatda, kuchli shamol bo'ladigan bo'lsa ham, xuddi shunaqa bo'yi baland bo'ladigan bo'lsa ham, mustahkam turishligi uchun garantiya beriladi. Qalin materiallardan ishlatilgan, xudo xohlasa, uzoq muddat xizmat qiladigan ishlatilgan. Ho'p, garantiyalar: tunukasini, xudo xohlasa, заводской kraskalangan, стенка lari qalinidan ishlatib berganmiz. Полностью tarnovlarni qo'yib berganmiz, огород lar tomonga suvlar tushib ketadigan qilib tayyorlab berganmiz, xudo xohlasa. Bir kvadrati 350 ming so'mdan bo'ladi. 350 ming so'mni ichiga nimalar kiradi? Полностью kelamiz, joyingizni o'lchaymiz, necha kvadrat chiqqan bo'lsa, siz tanlagan mana shu обычный holatda tayyorlaymiz. Bu 350 ming ichida nimalar kiradi? Стойка lari olib kelib установка qilishlarimiz, полностью ishxonamizda yasab, uyingizga kelib yig'ib berishimiz, materiallari, kraskalari, setka, фольга, tunukalari и tarnovlari, hammasi ichida atigi 350 ming so'mdan qilib beramiz. Katta объем ingiz bo'ladigan bo'lsa ham, chegirma qilib berishimiz mumkin. Buni bonusiga darvozalarni mana shu навес ni kraskasiga moslab turib kraska qilib berganmiz, xudo xohlasa. Bemalol заказ qilishingiz mumkin. Agar xuddi shunaqa навес lar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizni profilimizga obuna bo'lib qo'ying. Ishimiz yoqqan bo'lsa, layk bosing. Agar o'z fikringiz bo'ladigan bo'lsa, izohlarda qoldirishingiz mumkin. Agar xuddi shunaqa навес qildirmoqchi bo'lsangiz, pastki nomerlarga telefon qilib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin yoki siz ham заказ qilishingiz mumkin. Xudo xohlasa, заказ qilsangiz, sizga ham чётко qilib, chiroyli qilib, sizni rozi qiladigan darajada mustahkam materiallarda qilib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar mana shu nomerlarga. Ho'p, 350 ming so'm qaysi joylarda? Vodiyda 50 kvadratli joyingiz bor, 50 kvadratli joyingiz bor. Bir kvadratini 350 ming so'mdan setka, фольга, обычный holatda qilib beramiz. Inshaalloh. Agar sizni joyingiz Toshkent viloyatida, Toshkent shahrida bo'ladigan bo'lsa, 50 kvadratda, 50 kvadrat, 50 kvadratdan oshiq joyingiz bo'ladigan bo'lsa, narxida ozgincha tafovut bo'lib qoladi, lekin xuddi shunaqa holatda chiroyli qilib bitkazib beramiz. Endi voha holatlar, vohaga chiqish bo'ladigan bo'lsa, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand boshlanib ketadi. Bu joylarda eng kam kvadrati 70 kvadrat bo'ladigan bo'lsa, xudo xohlasa, ozgincha tafovut qiladi narxida, lekin xuddi shunaqa holatini o'sha yerda qilib beradigan ustalarni arzon qilib qilib beramiz, xudo xohlasa, aloqaga chiqsalaringiz bo'ladi.